أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaikum, hürmetli kardeşlerim. Allah Teala'nın izniyle Alam Neşrah suresinin kısaca tefsirini okuyuz. Bu mübarek sure Peygamber Aleyhisselam'a Mekke mükerremede düşken 8 ayet. Bu surede Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge davet yolunda ata kılgan nimetlerini esletkendan keyin beşiği kelgan her türlü kıyınçılıklarga sabır kılışqa, onundan keyin Allah Teala'ga şükür kılış üçün texmi köp ibadet kılışqa çakırgan. Bismillahirrahmanirrahim. Alam neşrah leke sadrak ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Sadakallahul azim. Alam neşrah leke sadrak. Ey hürmetli peygamberim, biz senin köksünü ken kılmadık mı? Yani biz senin köksünü, kalbini iman bilen, hidayet bilen, ilim bilen, güzel ahlak bilen, ümmetinge boğan mihri şefkat bilen şundak ken kıldık. Senin kandak bir işe duç gelsen, şu iş hakkında malumatın ba, ilmin bilen o işini asan hal kılalaysan. Beşinci kelgen kıyınçılıklarga, kafirlardan kelgen eziyetlerge, yaman sözlerge, cepa müşakkatlerge çıdayalaysan ve onunla içim sıkılıp kattık bir aram bulup ketmeysen. Ümmetinge şundak mihri şefkatlik, şundak yaxşı muamele kılsan. Mana bularının hemmisi Allah Teala'nın Peygamber Aleyhisselam'ın köksünü ken kılganlıkının ki alametleri. Biz senin köksünü muşundak ken kıldık. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ ve senin üstündeki eğirlikni, yükni eptaşlık ettik. اَلَّذ۪ي اَنْقَضَ zahrak. O yük olsa senin bilimini igivetken idi. Yani bu yük davet yolunda kelgen eğirçilikler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber bulup kelgende bu dünyada hak yolda hiç kim yok idi. Özü yalğız bir zat insanlarını Allah'a çakırış, hak yolga davet kılış, ularını İslam nuru bilen uların kalbini aydınlaştırış için yolga çıktı. Lekin bu andak asan iş emas. Bu şundak eğir bir yük, şundak eğir bir vazife. Bu vazifeni ada kılmak mı asan emas. Çünkü etrafındaki hemme insanlar onunla düşman, hemmisi kafir, hemmisi karşı çıkıdı. Şuna Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin
qalbini, ko'ksini kang qilish orqali bu da'vat yo'lidagi ig'ir yukni osonlashtirgan. Ve وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ ve biz senin zikrinni, senin namınni, senin şöhretinni yukarı götürdük. Yani Allah Teala bir yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin kadrini, qanchalik qadrlik qilganligini, Resulullah'ın namını qanchalik yukarı götürganligini bayon qildi. Çünkü qandaq bir yerde Allah Teala'nın namı, ismi tilga ilinsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin namı, ismi billa tilga ilinadigan qildi. Mesela iman keltirish uchun, bir adam Müslüman bo'lish uchun La ilahe illallah degandan keyin Muhammedun Resulullah deyish kerak. Onu demese Müslüman bulanmaydı. Shuningdek azanda Eşhedü en la ilahe illallah deb munarda azan o'qiganda Eşhedü en la ilahe illallah degandan keyin Eşhedü enne Muhammedur Resulullah deyish kerak. Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kadrini muşundaq yukarı götürdü, namını, şöhretini muşundaq yukarı götürdü. Bütün dünyada Resulullah'ın meyli kafir olsun, meyli Müslüman olsun, Resulullah'ın ismini anlamagan, bilmeydiğen insan yok. Yine bu Resulullah'ın ki namı hutbelerde Allah Teala'nın namı bilen billetilgi ilmidir. Yine Müslüman boğanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ümmet boğan kişilerin kalbide Resulullah'ın muhabbeti şundak yukarı. Her kandak Müslüman Peygamber aleyhisselam'ını çin dilidin yaxşı gördü. Onunla durut okuydu, onunla salavat keltirdi. Her gün, her namazda, Ettehiyyatu'da Eşhedü en la ilahe illallah degenden keyin ve Eşhedü enne Muhammedur Resulullah deb onu şehadet keltirdi. Ondan keyin Allahümme salli ala, Allahümme barik ala okup Resulullah'a durut eydi. Allah'a kılınan ibadet bo'lgan namazda Allah bilan birga Resulullah'a salavat keltirib, durud o'qib ibadet qildi. Ondan başka yine başka vaqtlarda Resulullah'a durud o'qish nihoyatda cho'ng savoblik ish bo'lganligi uchun mu'minlar her zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ga durud o'qib turdi. Resulullah'ını hammadan yaxshi ko'rdi. Mana bu shularning hammasi Allah Teala'nın Resulullah'ın kadrini yukarı götürganligi, Resulullah'ın namını, Resulullah'ın ismini en yukarı götürganligi, qandaq yerda Allah zikri qilinsa Resulullah billa zikri qilganligi. Bu Allah Teala'nın Peygamber Aleyhisselam'a bergan katta nimetleri. فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا Endi her qandaq bir qiyinchilik bilan bir osonlik bor. İnne ma'al usri yusran albatta haqiqatan her qandaq bir qiyinchilik bilan bir osonlik bor. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ga ve bütün ümmeti İslam'a, Müslümanlığa Allah Teala'dan bo'lgan bir bisharat, bir hoş haber. Bu bo'lsa har qanday qiyinchilik bishig'i kelgan har qanday qiyinchilikda mutlaq uning orqasida bir osonlikning bor ekanligini Alloh taolo bu yerda bildirdi.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga uni ummati bo'lgan bizlarga shu Alloh taologa chaqirish yo'lida kishilarni islomga da'vat qilish yo'lida bo'lsin, boshqa musulmonlarga tabliq qilish yo'lida bo'lsin, undan boshqa har turli moddiy, ma'naviy beshimizga kelgan qiyinchiliklarda bo'lsin, buningga sabr qilib, buning oqibatida mutlaq bir yaxshilik, bir osonlik bor deb shu oyat bo'yicha sabr qilsak, uningga cho'qim oqibatdan bir osonlik keladi. Shuning uchun Alloh taolo yana bir oyatda sayaj'alullohu ba'da usrin yusra. Alloh taolo har qiyinchilikdan keyin bir osonchilik yaratadi, osonchilik paydo qiladi degan. Shuning uchun bu yerda sabr qilishga, osonchilikdan keladiganligiga cho'qim ishonishga Alloh taolo da'vat qiladi. Tafsir ulamoları bu ikki oyatda bu yerda takrorlangan fa inna ma'al usri yusran, bu har bir qiyinchilik bilan bir osonlik bor. Ve inna ma'al usri yusran, yine her bir qiyinchilik bilan bir osonlik bor deb Alloh taolo bu yerda bu oyatni ikki qatim takrorlashdiki, her bir qiyinchilik degan ikki qatimdagi qiyinchilikdan bir qiyinchilik ekanligi, undan oqibatdan kelgan osonlik, bir osonlik bor deganning ikki osonlik ekanligini bayon qildi. Ya'ni qiyinchilik bir, osonchilik ikki. Onun uchun bu texnik insonning qalbiga bir xush bisharat berdi. Texnik sabr qilishga, texnik Alloh taolaning bir osonlik berdiganligiga ishonch qilishga turtki bo'ldi. Har qanday qiyinchilik, qanchalik ig'irlab kelsin, mutlaqo oqibatdan bir osonlik keladi. Faiza farag'ta fansab. Ham shunday bo'lgan ekan, yuqorqidek Alloh taolo sana shuncha ne'matlarni berdi. Undan keyin har qanday beshingga kelgan qiyinchiliklarning oqibatdan bir osonlik berdiganligini Alloh taolo bildirdi. Hamda undaq bo'lsa, sen ishingdan farigʼ bo'lganda, bekor bo'lgandan keyin fansab Allohga ibodat qilgin. Ya'ni da'vat ishlari, musulmonlarninki idora qilish ishlari, jihad ishlari, har turli har kun qilgan nurg'un ishlar bor. Shu ishlardan kunlik qilqa ishlardan farigʼ bo'lib baqa olgandan keyin hamda men herib ketdim deb pachiqni uzun sunib yotmay Allohga ibodat qilgin. Allohga ibodat Alloh bilan bo'lgin. Ve ila rabbika farg'ab, va Rabbinga unga rag'batlangin. Rabbiningki sening duoyingni ijobat qilganligiga rag'batlanib istab shuningga duo qilgin Rabbinga deydi. Ya'ni bu yerda ishini tugatib bo'lgandan keyin hamda aram oldigan adamman deb Allohning zikridan, Allohga duo qilishdan bu g'aflatda bo'lib qolmasdan, shunday qiyinchilik ishlar bo'lsa-mu, ish tugagandan keyin, baqa olgandan keyin darhol Alloh taologa ibodat qilishga, Alloh taologa duo qilishga rag'batlangin, uning o'tkin. Alloh taolo shunday qilsang, Alloh taolo sening duoyingni ijobat qilib, sening qilgan ibodatlaringni qabul qilib, sana texmi osonliklarni yaratib berdi demakchi. Bazı tafsir ulamoları deydi, bu ishingdan baqa olganda degan oyatning ma'nosi namozdan baqa olgandan keyin, ya'ni namozni mukammal bir shaklda o'qib bo'lgandan keyin Rabbingga duo qilishga yuzlangin. Ya'ni namozni o'qiblam
assalomu alaykum va rahmatulloh deb qo'pab ketmay, namozni ado qilgandan keyin bu namoz degan Alloh taologa yaqin bo'lgan vaqt. O namozni tugatgandan keyin Alloh taologa duo qilishga yuzlangan. Shunday qilsang, Alloh taolo sening duoyingni ijobat qildi degan bo'ladi deb tafsir qilgan. Alloh taolo bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yo'lida mang'ili nasib qilsin. Alloh taolo beshimizga kelgan har turli qiyinchilik, balo, musibat, zo'rliqlarni ko'tarib o'tsin. Alloh taolo hamma ishlarimizda osonlik ato qilsin. Gunohlarimizni mag'firat qilsin. Qiyomat kuni esa Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bizga shafoatchi qilsin. Qur'oni Karimni bizga shafoatchi qilsin. Qur'onga amal qilib iymon bilan shu dunyodan ketganlar nasib qilsin. Alloh taolo balvoqlarimizga insof, tavfiq, hidoyat ato qilsin. Uy ichilarimizga tinchlik, xotirjamlik ato qilsin. Hammalarni salomat qilsin. Hammalarining ushbu ulug' kunlari muborak bo'lsin. Allohga omonat.